Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Obama yoki Romney prezidentlik uchun kurash. Richard Nixonni rahbarlikdan ag'dargan voqealar. Chicagodagi o'zbeklar, muhojir quvonchlari va tashvishlari. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Amerika ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz yana huzuringizda. Barak Obama va prezidentlik saylovlarida uning respublikachi raqibi Mitt Romni iqtisodiy krizisni qanday hal etish borasida tabiiyki turlicha fikrda. Shtatlarni birma-bir kezib ular o'z dasturlarini ommaga tushuntirmoqda. AQSh iqtisodiyoti hamon og'ir bir ahvolda. Yaqindan boshlab ishsizlarga kompensatsiya ham to'lanmay qo'yildi. Amerikaliklar aynan iqtisodiy sharoitga qarab ovoz berishini aytmoqda. Shohruh Hamroddan tinglasak. Prezident Obama tanazzul haqida Ogayo shtatining Cleveland shahrida so'zlagani bejiz emas. Noyabrda o'tadigan saylovlarda kim g'alaba qilishini hal qiladigan shtatlardan biri shu. Obamaning ta'kidlashicha, Oq uy demokratlar qo'lida ekan, mavjud muammolarga albatta yechim topiladi. Respublikachilar g'alabasi kelajakni xavf ostiga qo'yish degani. O'tmish xatolarini takrorlamaylik, deydi prezident. Ogayoning boshqa bir burchagida prezidentlikka respublikachi nomzod Mitt Romni o'z tarafdorlari bilan uchrashib, ishsizlik va davlat qarzi oshib borayotgani haqida so'zladi. Mamlakatni jarayoqasiga olib kelgan shu prezident emasmi? Obamaning rejasi bo'yicha ketadigan bo'lsa, Gretsiyaning kuni boshimizga tushadi. Byudjet va qarz masalasini mana menga qo'yib bering. Andre Genri Kaliforniyadan. Mashinasida yashab kun ko'radi. Siyosatdan to'yib ketgan. 2 yildan beri ish qidiraman. Charchab ketdim. Genri qo'shnilariga ko'maklashib pul topadi. Yiqilib tushib, qayta oyoqqa tura olmagan odamga o'xshataman o'zimni. Kommunal to'lovlarga pulim yo'q, har kuni yugur-yugur. Kvartiramni olib qo'yishdi, mashinaga ko'chib o'tdim. Germonda bir tiyin yo'q, deydi u. Siyosatshunos Jon Fortier deydiki, iqtisod eng dolzarb masala. Hozirgi ahvolda ko'pchilik prezidentni ayblaydi. Amerikaliklarning yarmi Barak Obamadan norozi. Hozir reytingi 47% atrofida. Noyabrgacha shunday davom etsa, saylovni yutqazishi hech gap emas. Nomzodlar orasida imkoniyat bir xil. Siyosatchilar gap sotishga usta. So'zining ustidan chiqqanini hali ko'rmadim. Sizga hamdardmiz degandan ko'ra konkret choralar ko'rsin. Prezidentning ishi shu axir, xalqning g'amini yeyish. Genriga o'xshab bir amallab kunini ko'rayotganlar ming-ming. Jim Malone, Shohruh Hamro, Amerika ovozi televideniyasi uchun.